bank ochdingiz, faraz qilaylik. Mani ma'munim yurmayapti. Rivojlanish shuning uchun ham bo'lmayapti. Ma'muncha pul ketdim, 1 tenga qimmat joy ekan deydi. Yomon jalbi tushadi. Yarim soat ichida ishonsangiz, Google da, Facebook da 3 ta narsa yozib yetadi. Hozir bo'lib turibdi-ku, klient kelib turibdi-ku, pul tushib turibdi-ku desangiz, pulim qaytarib berar ekan deydi. Unda u juda qiyin bo'ladi unda. Yana aytish mumkin, voy O'zbekistonda bunaqa bo'lmaydi, hamma undoq qoradi, bunoq qoradi deyish mumkin. 20 yil oldin teskarisi bo'lgan. 700 ta odami shu 8 tadan 700 tasi mana shu gapimiz uchun keladi deydi. Qanaqa bir 5% yo'qotishlari mumkin, lekin mana bitta 10%. Ya'ni qarang, mana hozir fikr mana sal yondashib o'rgan. Menga mana shu konfetga qiziqda deydi. Birinchidan plus voy durishchilar. Bizda afsuski narxi belgilayotganda 90% sizdan qolmaydi, e'tibor ham o'ziga tortish. Komandalarni zo'r tuzgandan keyin kompaniyalarning 3 xil maqsadi bo'ladi. Birinchi maqsadi xaridor great organization tuzganingizdan keyin 3 ta xislat bo'ladi undan keyin. Undan chiqadigan natija 3 ta xislat. Xaridorni ushlab turib biluvchi. Siz kompaniya tuzdingiz. Masalan, bank ochdingiz, faraz qilaylik. Men o'zim misol ham keltiraman. Bank ochdingiz-da, bittasi kirdi, ustami fondlarni qo'ydi, bitta firma biznes ochdi sizdan. Biznes ochgandan keyin bitta muammo bilan bankingizga bordi. Muammoni qay darajada xalq berishingizga qarab turib, siz xaridor ushlab turish turmasligingiz bilinadi. O'zbekiston bozorida hozirgi kunda raqobat u darajada kuchli emasdir. Lekin 2 yil o'tar, 5 yil o'tar, 10 yil o'tar mana mashhur rol o'ynaydi. Hozir bo'lib turibdi-ku, klient kelib turibdi-ku, pul tushib turibdi-ku desiz, ertaga raqobat ko'payib ketgandan keyin qanaqa qilib mashinadan ustunroq bo'larkanman deysiz. Unda u juda qiyin bo'ladi unda. Hozir sizlarda eng oson variant. Mana ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, zo'r kompaniyalar nima ish qiladi? Xaridor ushlab turgandan keyin mavjud mijoz orqali uzr ma'no inglizchadan o'zbekchaga qilganman-da sal boshqacharoq qo'ying. Mavjud mijoz orqali yangi mijoz topadi. Bizda nima qilishadi? Birinchi savol. Okay, kelishadi-da. Mani ma'munim yurmayapti. Biz o'zimiz ani mana ukam og'aynilari bilan o'tirib qolganimizda bizani ani ichimlik chiqazadigan ishimiz bordi, yurmayapti. Marketingga pul tikdim, consulting firma olib keldim. Yurmayapti. Nima qilish kerak? Mavjud mijoz orqali yangi mijoz topa oladigan kompaniya uzoqqa boradi. Agar sizning kompaniyangiz, masalan, faraz qiling, siz mebel ishlab chiqaruvchisiz, siz odam aytadiki, "Okey, bizdan mebel bitta oladi, 10 yildan keyin oladimi, olmaydimi keyingiz?" Fikrni qarang. Lekin masalan, mana biz o'zimiz ham uylanganimizda mebel olib kelishadi-yu uyga, misol uchun, uyga olib kelishgandan keyin biz 10 marta olmasmiz, lekin o'sha olib kelayotgan odam mana oddiy, ya'ni bitta misol shu yerda aytib ketaman. Biz o'zim Xudoga shukr, uylanganimda uyda bo'lib qoldim, mebel kelib ketdi. Haligi bola taraqa turuq qilib ochyapti karobkani. Chang qo'lida chang bo'lib ketgan, u bo'lib ketgan. Onamlarni jahllari chiqyapti. Lekin yetolmayapti unga. Xuddi tarafdan kelgan. U kelgan uni tepaga olib chiqish kerak. Yana uni zinalarni qiryapti, yana achinyapti ko'nglingiz. Bu yana nimaga taqalib boryapti? Men o'sha kompaniyani kimgadir taklif qilamanmi? Jiyanim uylanyapti yoki xolamning qizi uylanyapti, uzatilyapti. Kim taklif qilmayman. Mana mening ikkinchisi mavjud mijoz orqali yangi mijoz topadi. Marketing qilish shart emas bunga. Qo'ningizdagi narsani bering, mashinani topadi. Endi bizani mehmonxonaga telefon qilishadi. Oddiy anaqa puli bor odamlar mehmonxona qurishadi, misol uchun, yo restoran qurishadi-da. Yurmaydi, marketing pul tikishgan. Biz boramiz, birinchi o'chirda nimani qaraymiz, xizmat ko'rsatish qaysi urvendi. Nimalar qilishyapti? Bor odamdan pul ishlash uchun nimalar qilishyapti? Agar biz o'sha yerda muammo topsa, keyin finansga qaraymiz. Agar o'sha yerda muammo topdimi, bizani xo'jayinimiz aytadi. Shuhrat, muammo bormi deydi. Nechi protsent? 30% ish qilyapti. Yo'q deydi. Bu degani 30% foyda topayotgan ekan. Bo'l 30% qilayotgan bo'lsa deb onlaring deydi mehmonxona. Yo restoran onlaring deydi. Biz uni boshqa finans nima qilgan u misol uchun aytadiki, bir xilla bordi mehmonxonani sotishdan yoki restoranni sotishdan yoki mebelni zavodni sotishdan oldim. Davay mana shu az 1 yillik daromad ko'tarib qo'yilib foyda qilmasa ham har holda bo'yotgan ekan u balki mana u materiallarni qimmatroqgandir yoki mehmonxonasida yaxshina qilmayotgandir deb odamlar aytadi. Shuni biz misol uchun bizga u qizig'i yo'q, qanaqasan ishlatyapsan? Bizga xizmating qanaqa? 20 yil oldin teskarisi bo'lgan Amerikada. Mana Ritz-Carlton to'g'risida gaplashib o'tirdim. Ritz-Carlton eng arzon mehmonxonasi $500 kuniga, eng arzon. Keyin o'sha $25,000lik xona kuniga bor. Endi bitta misolda aytib beramiz. Biz Ritz-Carltonga trening qilgani bordik. Trening qilgani borganimizda mana shu eshikdan mehmonxonaga kiryapmiz. Keyin bitta mashina Rolls-Royce'dan klient keldi.
qarab turibman nima qilar ekan. Haligini ochdi-da klientida. Chamadonga yordam beradigan odam chamadonni oldi-da, chamadonda haligi odamning oti yozilgan ekan. Ne misol uchun Umid aka yoki Hasan aka yoki Husan aka xush kelibsiz desa unda qarayapti. Taqatdan taniydi bu meni. Biz bilamiz bu chamadon uniki. Endi uni oldida 3 ta bolasi bor ekan. De Ritz Carlton mehmonxonada shu anaqada kirganingizda mana shu o'ng qo'lda mana boy shvetskiy stol qilib qo'ygandi, u yerda ham anaqa har xil pechonyalar, keyin ichimliklar qilib qo'yishadi. Kichkina farzandi bor deb bu pechonya olsam bo'ladimi dedi. Yo'q, ko'rasanmi, uni yong'og'i bor ekan dedi. Sen yong'og'iga allergiyang bor dedi. Endi biz buni bu yerda o'sha Ritz Carlton ishchisi chamadon ko'tarib ketayotgan paytda bu gaplar ketyapti. Bularda hammada mikrofon bor. Oborda tanishdi, nima shu Umid ekan, qabul qilib olinglar. Receptionist qabul qilib oldimi? Bu yoqda o'sha chamadonga yordam bergan odam shefga aloqa qilyapti. Mamitdi bola anaqa pechonya yegisi keldi, lekin yong'oqli ekan, yong'oqga allergiyasi bor ekan dedi. 5 minut. Anaqa registratsiya qilish 5 minutdan uzoqqa bormaydi. Xonasiga chiqqandan keyin 7 minutdan oradan 2 minut o'tgandan keyin shu taqilyapti. Nima? Kim bu desa, mana shuna palonchi pistonchi o'zini tanishtirdi. Chamadonga yordam bergan bola qilyapti bu ish. Ha, desa mana bu pechonya, bunda yong'oq yo'q, mana bu yo'q, mana bu yo'q, mana bu yo'q. Mana bu yonida sut. Sizga ilindi. Endi siz qarang. Farzandiga mehr ko'rsatgan ota-ona o'sha brendga umrbod loyal bo'lib qoladi. Bizda mana misol uchun xizmat turlarimiz bor. Restoran bo'ladimi yoki mehmonxona bo'ladimi? Segmentlarga bo'lib qo'yganmiz. Arzon, tez, hozir bo'ladigan klientlarimiz bor. Ya menga arzon emas, mana shunaqa qilginki, ertaga yurmay orqangdan. Arzon narsa ana olib qo'yib tur, voy, bunaqa ekan, bunaqa yurmay. Uchinchisi bo'ladiki, menga tajriba bo'lsin deydi. Menga misol uchun pulini qizig'i yo'q deydi. Ana bu Ritz Carlton. Masalan, chim O'zbekistonda solishtiradigan bo'lsa, misol uchun zo'r mebel deb, masalan, menga ichida keng makon deshti. Keng makonga borayotgan odam arzon bo'lsin deb bormayapti menimcha. Chunki sifatini bildi-da. Menga pul qiziq emas. Bor edi, zo'rni qilyapti. O'sha keng makonga borganda ham mebel bo'yicha bo'ldi, okay, davay ertaga qilib beraman demayapti. Shular qaysidir segmenti to'g'ri topibdiki, uje shularda oylab o'chirdi. Yoki misol uchun Huaido mebelga boring. Ularning ham o'zining segmenti bor. Ularga borsangiz ham misol uchun ular aytadiki, okay, hozir siz mebelingiz qilib bera olmayman, 6 oydan keyin qilib beraman. Shu 3 ta narsani topgan bular. Klientga shu 3 ta nima kerak, shuni topgan. Yoki mana qolgan mebelchilarni olamiz endi. Ana 2 ta kattani olmaymiz, qolganlarni. Hozirgacha muammo. Sota olmayapman. Sotganimni qaytarib beryapti. Nimaga? Hali ham shu 3 ta narsani topa olmayapti-da. O'zi aytyapti, "Men buni qilib bersam, men buni qilib bersam, Huaido bilan keng makondan zo'r bo'laman." 3 tani topkin-da, o'sha 3 ta. Kimga qarab ishlamoqsan? 20 million xalqqa qarab ishlab bo'lmaydi. O'zingizni, obyomingizni qanchani ola olasiz? Sizga kerak bo'lgan odam qancha nimada qila oladi? Mana oldingi praktikumda aytdilar-ku ekan. Borganda, misol uchun, sifati teng bo'lishi mumkin narsalarni deydi-yotdilar. Lekin xizmatida bor. Misol, har qadamingizga boring, mebel ochilib ketganda, hammasini sifati pastdek bir xil, chunki hammasi Xitoydanmi yoki qayerdandir kelyapti, tap-tap-tap yasashyapti, hech qazib yuborishyapti. Rangi boshqacha bo'lishi mumkin, unisi boshqacha bo'lishi mumkin. Agar siz mana shu 3 ta narsani bilsangiz, biz ham haligacha shu 3 ta narsani bilmaymiz. Men bilaman deb ayta olmayman. Bitta narsani bilamiz. Xizmat ko'rsatishni kuchaytirishimiz kerak. 2 ta narsani haligacha bizga yetishadi. Mana buni qil, mana buni qil, mana buni qil. Shuni qilyapmiz-da, 200 ta mehmonxonamiz 300 taga aylanyapti, 300 taga 500 taga aylanyapti. Bizda mehmon jalba mana jahl chiqib ketsa, eshigimizdan chiqishi bilan telefon hozir chiqqan-ku, hamma joyga oson qilib qo'ygan. Yarim soat ichida ishonsangiz, Google'da, Facebook'da, kompaniyamiz o'zini saytida yomon jalba tushadi. Chiqib ketishi bilan 3 tada barobar tushadi. Jalba qanaqa tushadi? Juda yomon joy. Ishchilari hech narsani hal qila olmaydi. Ular biz uchun o'tdi inshoo yozish shart emas. 3 ta narsa yozsa yetadi. Ishchilariga imkon berilmagan. Ishchilari qiziq emas. Aytadiki, mana buncha pul ketdim, 1 tenga qimma joy ekan. Uning uchun biz nima qilganmiz? Biz trening qilayotganimizda aytganmizki, sen o'zing shu odam o'rnida bo'lsang, nima mana shu to'g'ri deb bilasan. Bir xilla keladi-da, xonada sochi 4 ta bo'lishi kerak, 3 ta bo'lib qolsa, ularni tirnoqchidan kirqidiradiganlar. Keladi-da, men xonaga pul to'lamayman deydi. Shunaqa odamlar bor. Endi bizani komandamiz biladi. Bu 100% pulimni qaytarib bergan desa, bu uje kerak emas narsa. Ular uje aytadi, "Yo" deydi. Qo'rqmasdan ochib aytadi. Bitta sochi kamligiga men sizga 100% pulingizni bermayman deydi. Men sizga bitta sochi olib chiqib beraman deydi, boshqa hech narsa bermayman deydi. Biz buni anaqa qilamiz. Keyin u odam ham jalb yozishi mumkin. O'sha jalbasiga yarasha biz muomala qilamiz. Biz ham, misol uchun, anaqa hamma odam ham anaqa emas deydi-yu. Perfect emas deydi-yu. Mukammal emas. Biz aytamiz, biz mukammal emasmiz. To'g'ri. Siz kirganingizda 4 ta sochuv bo'lishi kerak edi, bittagina sochuv qopdi.
uzr. Lekin profilingizga shuni yozib qo'ydingizku, keyin safar kelsangiz 4 ta emas, 6 sochi qo'yib qo'yamiz xonangizga deymiz. Javobimiz shu. Keyin boshqa odamlar kommentariya qilishni boshlaydi. Endi qarang, o'zi tushungan odam bo'lsa, haligi odamni jalbasiga e'tibor bermaydi. Chunki bitta sochuvga men pulimni qaytarib bergin deyotgan ekan bu deydi. Lekin millionta muammoingiz bo'lsa-da, lekin o'sha uni oqila olmaysiz-da o'zingiz. Ana u konkret hal qilishingiz kerak. Men buni nima demoqchiman? Mana shu klient keldimi, ishchingizga chiqish kerak. Nima qilib bo'lsa ham mana shu odam chiqib ketishdan xursand bo'lsin. Yana aytishim mumkin, voy O'zbekistonda bunaqa bo'lmaydi. Hamma undoq qoradi, bunoq qoradi deyish mumkin. Amerikada ham shunaqa deymiz. Hozir Hiltonni, Hilton mehmonxonani brendi bor, Hampton degan. 100% guaranteed degan narsa bor. 100% javob beramiz. Bitta narsa yoqmasa, savol so'ramay pulingizni qaytarib beramiz deydi. Bu ham marketing. Bu Hilton aytayotdiki, bizaga bir oyda, misol uchun, 800 ta odam turadi. 800 ta odamni 700-tasi 100% biz javob beramiz, yoqmasa pulingizni qaytarib beramiz deganda 700 ta odam shu 800 tadan 700-tasi mana shu gapimiz uchun keladi deydi. Chunki uje ishonch bo'ldi. Agar men borsam, prostinam kir bo'lsa, pulim qaytarib berar ekan deydi. Lekin keldi prostina toza. Pul so'raydimi kelib? So'ramaydi. Lekin hali yani 10 ta odam bor pul so'raydigan. Uni pulini berib yuboramiz biz. Mana pul senga deymiz. Ol. U nima qiladi? Men bu joyda turuvdim. Anu bo'lar bo'lmas tinnon ichidan kir qidiradigan gaplarni yozadi internetga. Pulimni qaytarib berdi deydi. U ham marketing qilyapti bizani. Bu narsani to'g'ri tushunib bilish kerak demoqchiman.